Assalomu alaykum, qadirdonlar, sizlar bilan Muhammad Umid Uyjoy kanalidan. Bugun biz Toshkent viloyati Piskent tumani Piskent shahardan 5-600 metr bu yerda joylashgan 5 gektarlik yerimiz sotilyapti ekan. Mana shu yer shu zaborlar bilan ko'rinayotgan bo'lsa o'ralgan polnosti. Mana shu zabor bilan polni o'ralgan 5 gektar joy sotilar ekan. Bu tarafı tovuqxonaga mo'ljallangan, fundamentlari quyilgan. Bu tarafida molxonalarga i pastda ripxozlari bor. Mana bu yerda ochiq maydonlari bor ekan. Jo'xorilar ekilgan. Mana shu yerda Piskentda 5 gektar yerimiz sotiladi. Bu orqada tereklar tarafta Piskent daryosi o'tgan ekan. Suvdan, gazdan muammosi yo'q svetda. Mana ko'ryapsizlar, turbalar kelgan, gazniki, svetniki ham kelgan. Stalbalar turdi, mana ko'rayotgan bo'lsalar, suv, gaz, svet, suvdan hech qanaqa muammosi yo'q joy. 5 gektar joyimiz mana sotilyapti ekan. Mana shu yerda mollarga ferma bor ekan. Orqa tarafda yana zdaniyalar bor. Ripxoz qilsa bo'ladi. İçkarlarını sizlere bir çekeden bir kursatıp çıkarmaz. Gel içkarlı diyeyim, dur, tayin, yor. Ya bu da tavuklar bakılıyor bu şekilde değil mi ustaz? Ha, tavuk hanı gibi mancanlar. Bırak 40 tane borlar gel, tavuk hanı gibi dava. Durulurlar. Elinde kadar kilit. Bu ne Katarlıgını görüyorsunuz, benim yolu biznes kılıp, daramatlarınızı aşırsalarınız bulalım. Qanaqa zo'r joy. Ventilyatorlar hammasi ishlayapti, mana svetlar bor, gaz, svet, suvdan muammosi yo'q joy. Obunachi va shunaqa tovuqxona fermalari bor. 250 ming so'm. Alohida teplitsiya qilingan joy bor, 90 sotlik. Sotligi 800 dollardan, 1000 dollardan. Sotiga devor urib endi kelishiladi yana ozgina nimasi bilan. Qolgan joylar bo'sh turar joylar shunaqa. Bu odamdan bemalol kelishsanglar bo'ladi. Kelishiladi. Yana sizlarga narigi xonalar ham bir ko'rsatib beramiz hozir. Ko'rasizlar qanday katta joy mana. Egasini o'zi aytayapti, tovuqxonaga, baliqqa, molga, ochiq joyga ham mana yerlar bor. Mana shu joylarimiz ripxoz ekan mana. Çukuru var yani, çukuru var. Şimdi hangi zor joy. Mana manetteyim yana bitta katta zdaniyamiz var. Bitta molxona qilsa ham bo'ladi, biron bir ishlab chiqarish qilsa ham bo'ladigan joy. Shu zdaniya, ko'rasizlar. Fermaga mo'ljallangan aslida betlar. Betda yana bir boshqa narsa qilsa ham bo'ladi. Ustlar polnostik gipsokarton qilib, moshni qilib qilingan joyimiz. Mana ko'rayotgan bo'lsalaring, katta joy. Molxona qilib ishlatsa ham bo'ladi, umuman boshqa bir ishlab chiqarish qilsa ham bo'ladigan joy. Kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, tagidagi nomerlarga aloqaga chiqinglar. Betta narxini telefon qilsa, o'zimiz kelishib olamiz deyapti. Ozgina gapirdi, eshitgan bo'lsalaringiz. Ko'p gapirgisi kelmayapti. Telefon qilsa bafarja o'zim tushuntirib beraman deyapti yana. Mana shunaqangi joylarimiz. Kimga qiziq bo'lsa aloqaga chiqinglar. Mayda yana. Xonalar bor ekan bu yerda esa. Ishchilar uchun xonalar, alohida xonalar aytdi. Bu ham bo'lmasa ichkarilar, tashqari betlar remont bo'ladi. Bog'lar yana remontda. Yarimi bitgan, yarimi bitmagan. Mana buni hozirgi ko'rinishi bu. Oyoqlar uchi to'g'risi remont bo'lyapti. Svetni yaqman. Va banda hamma jihozlangan. Yashashga juda qulay. Ko'ryapsizlar? Ishchilarga yashashga vaqt zo'r joy, qulay joy. Hamma narsasi bor, sharoitlari yaxshi. Kuxinalar hali qo'yilgan yo'q, svet qilinmagan, remont ketyapti ishlari. Ko'ryapsizlar, mana bu yerda ham xonalar vobshe moshni remont qilingan. Bu yerda bemalol yashab, ishlab, biznes qilsa bo'ladigan joy mana. Xonalarni ko'ryapsizlar? Yaxshi. Kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, shu tagida yozilgan nomerlarga aloqaga chiqsalaringiz, egasining nomeri.
Bunlar ise prihoşa kirişimiz. Kiriş zalı. Şuna hangi zorca, kümge kızık, alakaya çıkıyorlar. Sizler hem üylerinde, şuna hangi zeynelerin, yerleriz, uçeskeleriz, domlariz, üyleriz, katejleriz. Boladigen bolsa, reklam akılır mı olsa bolsalarınız, bizlerge alakaya çıksalarınız, borup, çırağıyla kılıp, reklam akılıp beramız. Hammaga rahmat, sağ bolinglar, salomat bo'linglar. Like, podpiska esdan chiqmasin. Obuna bo'lish ham esdan chiqmasin, qadrdonlar. Rahmat hammaga.